Uni dunyodagi eng jasur odam deb atashardi. Eng katta illyuziyachi, sehrgarlar shohi. U rostdan ham bu nomlarga mos edi. Assalomu alaykum barchaga, siz ko'rish kerak kanaldasiz. Tanishing, 8 daqiqa suv ostida bo'lib o'limni yenggan inson, Garri Gudini. Erik Weiss 1874-yilda tug'ilgan. Garri Gudini nomi bilan butun dunyoga tanilgan bola, bu nomni yoshligidagi kumirlari, fokuschi Garri Galina va illyuziyachi Robert Widin ismlaridan olgan. Yosh Gudini 9 yoshda uydan qochib ketdi va ko'chma sirk bilan shaharlar aro kartadan fokuslar ko'rsatib yurdi. Yosh Gudini qari insondan fokus sirlarini o'rgandi va o'sha vaqtdan boshlab o'z ustida ko'p yillar davomida ishladi. Vaqtlar o'tishi bilan Gudini juda katta shon-shuhratga ega bo'ldi. Hattoki juda ko'plab illyuziyachilar Gudinining fokuslarini takrorlab ko'rishdi. Bu holatdan esa Gudini avvalgilardan xavfliroq bo'lgan fokuslarni o'ylab topishga majbur bo'ldi. 1906-yilda Gudini fokusni o'tkazishdan oldin reklama qog'ozlarini tarqatdi. U o'zini kishanlab, ko'prikdan suvga sakrab, suv ostida esa kishandan xalos bo'lishi kerak edi. Lekin ko'prikda yig'ilgan tomoshabinlar suv ustida muz borligini, Gudinidan bu ishni qilmasligini so'rashdi. Ammo Gudini muzni yorishga topshiriq berdi. Va mana, Gudini ko'prikda kiyimsiz holatda turibdi. Militsiya xodimi Gudiniga kishan taqdi. Tomoshabinlarga qo'llarini silkitgandan so'ng Gudini suvga sakradi. Gudini bu fokusni birinchi marta bajarayotgani yo'q edi. Odatda u 1 daqiqaga yetib bormay kishan chiqardi. Lekin mana 3 daqiqa o'tdiki, hali beri chiqqani yo'q. Tomoshabinlar Gudinini kutib muzlab borishardi. Lekin bu vaqtda Gudini allaqachon kishanlardan qutulgan edi. Ammo suv ostidagi oqim tufayli Gudini yorilgan muzdan uzoqqa borib qolgandi. U ancha vaqt suzib muz yorilgan joyini qidirdi. Ammo u anchagina uzoqda edi. Gudini mashqlar tufayli suv ostida 3 daqiqa tura olishini uning jamoasi yaxshi bilardi. Ammo u suv ostiga tushib ketganiga 4 daqiqa bo'ldi. Tomoshabinlar allaqachon Gudini qandaydir xatoga yo'l qo'ygan va cho'kib ketgan degan qarorga kelishdi. Olamon dahshatga tushdi. Muxbirlar mashhur fokuschining oxirgi tomoshasi fojia bilan tugagani haqida gazetaga aytish uchun telefonga yugurishdi. Garri uchun asosiy g'alaba bu qo'rquvni yengish edi. U xotirjam bo'lishi va o'zini boshqara olishi kerak edi. U sekundga bo'lsa ham sarosimaga tushsa, o'lishini bilardi. Vaqt o'tardi, sovuq kuchayib harakatlar kamaydi. Bir payt sehrgar muzga suzishga va kallasini muz ostiga tiqishga qaror qildi. Suv va muz orasida ozroq havo qolib ketardi. Gudini shu havo sababli yana bir necha daqiqalik nafas oldi. Keyin esa yana o'sha yorilgan joyni qidirishga tushdi. Lekin uni topa olmadi. Suv tiniq emas va juda ham sovuq edi. Hech bo'lmaganda u nafas olishi mumkin edi. Demak, umid bor. Oradan 7 daqiqa o'tib bo'lgandi. Hech kim muzli suvda havosiz buncha vaqt tura olmasdi. Yuzlab odamlar ko'z oldida shov tragediyaga aylandi. Ammo hamma ham umidni uzmagandi. Gudinining yordamchilaridan biri allaqachon qutqarish uchun ko'prikka ip bog'lashni boshlagandi. Ammo sovuq tufayli uning barmoqlari o'ziga bo'ysunmasdi. U ipni yaxshilab bog'lagach, ipga bolg'ani bog'lab suvga tashladi. O'zi esa tezda kiyimlarini yechib, Gudinini topishga yoki hech bo'lmasa uning jasadini topishga shoshildi. Sovuq suv ostida qolib ketgan Garri uchun xuddi 1 soat o'tgandek edi. Ammo u oxirgacha kurashdi. Yordamchi allaqachon muz yorig'i tomon yugurdi. Olomon yordamchi biror nima qila olishiga ishonmasdi. Ammo shu vaqtda mo'jiza ro'y berdi. Suvdan Gudinining boshi ko'rindi. Keyin esa ip orqali Gudini suvdan chiqib oldi. Aynan mana shu ip Gudiniga suvda yorilgan joyini topishga yordam bergandi. Garri Gudini suv ostida 8 daqiqa hech qanday moslamalarsiz bo'lib tirik qolgan inson. Ko'pchilik Gudinini Xudoning sevgan bandasi, shu uchun tirik qoldi degan xulosaga kelishdi. Shu vaqtda hamma Gudinining eng kuchli fokuschi ekanligiga ishonishdi. Bu fokus esa Gudiniga yana bitta katta dars bo'ldi. Hozirgi ma'lumotlarimiz sizga qiziq bo'ldi degan umiddaman. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sizlar bilan Ko'rish kerak kanali bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.